Adiblar xiyoboni. Bugun ijodkor yoshlarimiz jam bo'layotgan ma'rifat maskani. Adabiyotimizning yorqin namoyondalari siymolari qad rostlagan muazzam go'sha. Bu yerda tashkil etilayotgan barcha uchrashuv, muloqotlar, munozaralarda ajdodlarimiz merosi o'rganilib, har bir asarning tarbiyaviy, ma'naviy jihatlari tahlil etilyapti. Adiblar xiyobonida qad rostlagan Abdulla Oripov haykali. Bugun uning atrofi har qachongidan gavjum. Aslida bu maskandagi har bir timsolning o'zbek adabiyoti rivojida munosib o'rni bor. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash instituti professor o'qituvchilari talabalarni bir maqsad bu yerga jamladi. Adabiyotimiz taraqqiyotiga beqiyos hissa qo'shgan ulug' shoir, milliy she'riyatimizda o'ziga xos maktab yaratib, uni yangi zamon sharoitida chinakam yuksak darajaga ko'tara olgan O'zbekiston qahramoni. Xalq shoiri Abdulla Oripov ijodiga ishno bo'lish, uni tadqiq etishda ezgu maqsad. Ulug' bashar oilasida mangu yorug' peshonang sening, mangu yorug' maskanim mening, O'zbekiston vatanim mening. Abdulla Oripovning asarlari, she'rlari kirib bormagan o'zbek xonadoni yo'q. Chunki biz bilamizki, uni asarlari milliylik ruhi bilan, vatanga bo'lgan buyuk muhabbat bilan sug'organ yoshlarimiz juda sevinch bilan Abdulla Oripovni ijodidan vatanga bo'lgan buyuk muhabbatni, xalqni sevishni, xalqqa fidoyi bo'lishni, fidokor bo'lishni, o'zgar xalq kasbiga fidokor bo'lishni, elni koriga yaraydigan, vatanni sevadigan haqiqiy o'zbek farzandlari bo'lib yetish ruhiyatini olishadi. Ta'kidlanganidek, katta shoir hamisha o'z vaqtida maydonga keladi. U hamisha tarixiy. Zotan katta shoir o'z xalqining ovozi, uning orzu-umidlari va inson qalbi istiroblarining ifodachisidir. Abdulla Oripov 21 asrga qadam qo'ygan davrlarimizning buyuk madaniy ahamiyatga molik ana shunday shoir edi. Uning she'riyati haqida yozilgan tadqiqotlarni zarracha kamsitmagan holda e'tirof etish kerak. Adabiyotshunosligimiz bu she'riyat oldida qarzdor. Institut jamoasi tomonidan amalga oshiriladigan ishlar tadqiqotchilarimizga qaysidir ma'noda amaliy ko'mak bo'lishi shubhasiz. Shoir ijodini o'rganish bo'yicha bizning institutimizda bir qator rejalar ishlab chiqildi. Shoirni ijod maktabi bilan hamkorlikni o'rnatish, Abdulla Oripov ijodini ingliz tiliga tarjima qilish, she'rlarini tarjima qilish bo'yicha demak, tarjima klubi tashkil etilib, mana shu ishlar yo'lga qo'yildi. Xudo xolasa, yaqin kunlarda shoirimizni ijodidan bo'lgan she'rlarimizni ingliz tilida nashr qilish mo'ljallandi. Adabiy ma'rifiy tadbir o'ziga xos mushoiraga ulanib ketdi. Aslida adiblar xiyobonini tashkil etish, bu yerda ochiq darslar, ma'rifiy tadbirlar o'tkazishdan maqsad yagona edi. Yurtdoshlarimiz ayniqsa yosh avlodni adabiyotimizning boy xazinasidan bahramand etishdan iborat.